Tasavvur qiling, mahallani chaqirib yediryapmiz, bolamiz o'zi shuni yemagan. Shu ihsonmi? Yo'q, bu qabohat bu. Qo'y so'yib yediryapmiz. Uyda kelin xotinlarning qoni 7-6. Xotiningga yedir, keliningga yedir. Nima qilasan birovga yedirib? So'y o'sha qo'yni, molni. Uyga ilib qo'y. Yesin kelinlarimiz, qizlarimiz, xotinimiz yesin. Qoni 9, 10, 11 bo'lsin. Sağlam anadan sağlam bola dünyaya gelen. Biz yediriyor artık biz. Bolamız banan yemeye, mehmanı banan koyuyor biz. Üyümüzde kirmaşını yok hansı. Sen. Dadamı 40'ı, 40 sana o şuna koy. Kirmaşını haber o şu hatınki. Kirmaşını haber. Üyünü asfalt kıl, buruş çetke teyir. Beş ara turpa alışı bir yatık gelin. Bunlar sana da kim etibar verir? Dada büs ıslık diye atıp bir de 400 dolar gibi de kendi sana koyu vermeyin. Hansı ihsan kılama. İhsan o şakın yansızlı. Otağına ki bugün ihsan, ihsan ki. Hasan-ül Basri'de aldılar ki kelip. Siz bilen menge okşagen bir adam. Üstaz. Kızım bu arada üyümge soğuç köpeyip gitti. Kaysi birge beri dediler. Şimdi Hasan-ül Basri ettiler ki. Kembağal bosayam hudadan korka diganige beri dediler. Mali kambag'al bo'lsin, lekin Xudodan qo'rqadiganiga ber. Agarchi rohatda yashamasa ham, lekin zulmda yashamaydi degan ekanlar. Bu dunyoni taqvoli er hech qachon xotiniga zulm qilmaydi degan. Xotiniga zulm qilayotgan erkak u taqvoli erkak bas degani. Agarchi menga o'xshab soqoli bo'lsa ham, chakmoni bo'lsa ham, do'ppisi bo'lsa ham, qo'lida tasbihi bo'lsa ham, hajga borib kelgan bo'lsa ham, ahli Qur'on bo'lsa ham, ahli ilm bo'lsa ham, kim bo'lsa ham. Agar xotiniga zulm qilayotgan bo'lsa, u taqvoli odam hisoblanmaydi. Chunki Oysha onamizdan o'zlari aytgan gaplari bor, aytadilar. Rasulullah birar tamizi birar marotaba urmaganlar dediler. Hayat tarzını biz kimden o'rganamiz? Domladan mı yok? Hocakadan mı yok? Kimden o'rganamiz o zaman? Hayat tarzını Allah ruhsat verdi Kur'an'da. Peygamberden o'rgandi. Ey iman keltirgan dedi Allah. Sizler üçün peygamberlerinde çiraylik, örnek ve namuna bor dedi. Örnek ve namunanı biz peygamberimizden alamız. Peygamberimiz aleyhisselam kandayı zat ediler. Biz şundan bulsak, biz yaxşı adam olamız. Çünkü Resulullah aleyhisselam'da mübarek hadisleri var. Kıyamet günü de kabirden tırlı vak. Kayakka var iken de oylanıyken payette. Hali baradigan cayı na'anık bulup durup. Beriladigan savollar bor. Shulardan bittasi, shu to'rtadan bittasi Rasululloh alayhi assalom aytadilarki, bilgan ilmingni qaysinisiga amal qilding degan savol bo'ladi. Agar siz bilan men bilgan ilmlarimizga amal qilganimizda edi, bugun yaxshi odam bo'lardik-da. Yaxshi odam bo'lardik. Nima biz yomon bizmi desek, o'zimizni imkon darajasida yomonman deb o'ylaylik. Yaxshiman demaylik. Nima gapsiz? Yaxshiman desak to'xtalib qolamiz. Yomonman deyishligimiz yaxshi ma'noda bo'lsin. Yomonman deyishligimiz yaxshi ma'noda bo'lsin. Ya'ni qandoq? Masalan, 5 mahal ibodat qilayotgan odam men yomonman sabab tahajjudga tura olmayapti. Tahajjudga turgan odam men yomonman, 2 rakat o'qiyapman xolos. 10 minta zikir qilayotgan odam men yomonman, shuni 100 minta qila olmayapman. Ota-onasiga yaxshi qarayotgan farzand yo'q, men yomonman, yaxshi qara olmayapman. Vaholanki o'sha o'zingiz mahallangizda yo'q sharoitni, birovda yo'q sharoitni ota-onaga qilib bergan bo'lsangizda, men qilmadim hali deyish kerak-da. Qilib qo'yganman degan narsa o'sha bizni yaxshiliklarda to'xtalishimizga sabab bo'lib qoladi. Biz yaxshilikda to tanamızda canımız barakken azizler tohtamayelik. İntilor eylik, hareket kılor eylik.
Allah aytgandek, lekin yaxshiliklarda samimiy bo'laylik. Hoca ko'rsinga ish qilmaylik, lekin hoca ko'rsinga bo'lgan ish, ya'ni buni arablarda riyo deydi. Biz o'zbek tiliga ham kirgan so'zlardan bittasi. Ya'ni hoca ko'rsin, Xudo saqlasin, hoca ko'rsinga qilingan ibodat qiyomat kunida bizni zararimizga bo'ladi. Alloh aytarganki, bor. Kim uchun qilgan bo'lsang, ajrini o'shalardan oldirgin. Men kimmanki sizga ajr bera olaman? Siz kimsizki menga ajr bera olasiz? Bu degani agar men uchun siz qilsangiz, siz uchun men qilsam, bu degani odamlar uchun bitta yaxshi amalni qiladigan bo'lsak, qiyomatda Alloh o'shanga tashab qo'yargan ajrini oldirgin. Chunki sen odamlar uchun hajga boruvding, sen odamlar uchun maviza qiluvding, sen odamlar uchun Qur'on o'quvding, odamlar uchun masjid quruvding, ana olashlardan deydi. Qaysi odam savob beradi qiyomat kunida? Hech kim bera olmaydi. Alloh taolo ibodatlarimizni qabul qilsin, o'zi rozi bo'lsin ilohim. Azizlar, kecha o'sha ijtimoiy tarmoqda bitta ikkita video roliklarni ko'rib, inshaalloh ertaga peshinda bir gapiraman deb niyat qilgandim. Mana Alloh yetkazdi, nasib qildi, keldik. U gap shunday gapki, hatto o'zi aslida umuman gapirib mavzu qiladigan gap emas o'zi aslida-yu. Unda nimaga gapiryapsan desiz? Chunki butun xalq ko'rdi bu narsani. Xususan yoshlari ko'rdi. Shuning uchun o'sha bu shunaqangi bir jirkanchlik qo'pol qilayotganda juda ham bir iflos ish. Shu ishni qilmayotganlarni alhamdulillah deyishligi uchun, shu ishga moyil odamlar, Xudo xolasa inshaalloh buni internet tarmog'iga ham qo'yamiz. Shu ishga sal moyil odamlar Allohdan qo'rqsin, nafratlansin. Endi shu ishni qilib yurganlar, ularni ham endi Allohdan qo'rqsin deymiz. Ularga ham tavba nasib qilsin ilohim. Tavba nasib qilmasa, Alloh ularni ikki dunyoda xor qiladi. Bu mavzu shuki, payg'ambarimiz alayhi assalom aytdilarki, Lut qavmi qilgan ishni kim qilsa, unga Allohning la'nati bo'lsin dedilar. Ya'ni Lut alayhi assalom payg'ambarning qavmi bo'lgan. Bu qavm Alloh Qur'onda aytadiki, ayollar qolib erkaklarga kelasizlarmi deydi. Ya'ni o'sha besoqolbozlik haqida gapiryapman men. Ya'ni o'kin juma kuni sal to'xtalib o'tdim, chunki jumagacha bu temani hali ko'rib ulgurmadim. Endi kecha internetda qaysidir yigitlarni bir ichidagi g'azabini, hammani g'azabini uyg'otadigan narsa o'zi aslida bu. Lekin chunki chidolmasdan shu chiqib o'shnaqalarni qilayotgan ishini noto'g'riligini bir ko'rsatib qo'yish ma'noda chiqish qilishdi yigitlar. Endi o'zi aslida alhamdulillah Xudoga shukr, har bir yomon ishga davlatimiz chora ko'ryapti. Chora ko'radi. Endi u yigitlarimizni nimasi qo'ymabdi shekilida, endaqasi qo'zib ketganmi bir g'ururi, g'ayrati. Mayli, men u yigitlar haqida gapirmoqchi emasman hozir, lekin shu yigitlarni shu g'ururini qo'zg'atgan razil, pastkash, fitrati buzuq, qalbi ko'r, qalbi o'lik, dunyodagi eng pastkash o'shnaqangi qo'shtirnoq ichidagi, bularni erkak deb ham nomlab bo'lmaydi, lekin ko'rinish shakli erkak bo'lib qolganligi uchun iloji yo'qligidan erkak deymiz. Mana shular haqida gapirmoqchimanki, sabab yosh avlodni qo'lida ham internet turibdi-da. Bu o'sha moxovlar boshqalarni ham o'zini moxovdek bo'lishligi uchun video roliklar ishlaydi, qiliqlar qiladi, u qiladi, bu qiladi. Endi shakllanayotgan yoshlarimiz bor-da, eng xavotir joyi. U ko'ryapti-da uni.
Yani ki Peygamberimiz Aleyhisselam aytadılar ki Lut kavmini qilgan ishini qiguvchilar, yani o'sha besaqolvozlik, o'sha hamjinslik narsani qiguvchilarga Allohning la'nati bo'lsin dedilarmi? Bular kimlar? Bular la'natlar bular. Bular la'n nima? Rasululloh ruxsat berganlar uchun gapiryapman buni. Birovda la'natlash bizga bas. Rasululloh la'nati bo'lsin dedilarmi? Agar shu ishni tavba qilmasa bu moyili ham bor, shu ishda yurgani ham bor-da. Xo'p, moyili ham shu ishda yurgani ham Allohning la'nati bo'ladi o'sharga. Bir taqvodor inson vafot qilganda o'rtog'i tushida ko'rgan ekan. Shuni eshitdingda juda ta'sirli shu. Tushida so'ragan ekan, "Oshni ichimizda eng taqvodori siz edingiz, nima bo'ldi holingiz?" deganda, "O'lganimga qancha bo'ldi?" desa, "6-7 yil bo'ldi" degan ekan. Shundan beri qiyintaman, azobdaman degan ekan. Qanaqasiga azob deysiz, ichimizda taqvodor edingizku deganda, bir chiroyli yigitga shahvat nazar bilan qarab qo'yuvdim, shunga meni azoblayapti Xudo degan ekan, qarab qo'yuvdim degan ekan. Rasululloh alayhissalom aytdilarki, osmondagi suvlar bilan yerdagi suvlar bilan hammasi bilan cho'milsin shu ishni qilganlar, pok bo'lmaydi dedilar. Bir paqirda pok bo'lamiz biz, to'g'rimi? Bir paqir, yarim paqir yetadi g'usulimizga. Alhamdulillah tahoratimiz bo'ladi, g'usulimiz g'usul bo'ladi, pok bo'lamiz. Lekin osmon suvi, yer suvi bilasizmi qancha ko'p narsa. Lekin shunda yuvinsa ham rasulatlarga u pok bo'lmaydi, u nopokcha turaveradilar. Shu darajada jirkanchlik ish bu ish. Eng pastkashlik bu ish. Bo'lib ham eng achinarlisi, biz millatdan shunaqani chiqishlik bu o'ta darajada yomon narsa. Bu umuman qobiqqa sig'maydi. Hali bizda bir majoziy gap bor, kuragida ham turmaydigan gap, kuragida ham turmaydigan ish deydi-yu. Bu shu darajada nafratlanish kerak. Jirkanish kerak buni ishda. Lekin o'shnaqalar degan fikriga haligi bizda nima deydi? Rozi bo'lgan belgini like deydi yoshlarimiz. Rozi bo'lgan belgini bosayotgan erkaklar bor. Lekin o'shalarda videosi qo'yilgan YouTube'dagi kommentariyani o'qisam, hattoki ayollar jirkanib ularga la'nat aytyapti. Bu nima degani? Shu ish bilan shug'ullanadigan besaqolboz hamjinslarda hatto ayollarchalik g'urur yo'q. Hatto ayollarchalik g'urur yo'q. Shuning uchun azizlar, biz bittagi umuman gumon qilmaymiz. Faqat o'yta chuqur bo'lsa, oshnalar tushib ketmanglar degani bu nima degani? U bizni do'stimiz ogohlantiryapti. Mana shu do'stlik ma'noda aytayapmanki, bu ko'proq yosh avlodga tegishli. Shularga hatto qalbingizda ham rozi bo'lib qo'ymang. Chunki Rasululloh alayhissalom aytganlar, gunohga rozi bo'lish o'sha gunohni qilish bilan babbaror deganlar. Jirkaning. Hattoki birorta o'rtog'ingizda shunga moyil bo'lganda qiliqni sezsangiz ham qattiq teying. Ey, qana bo'lasan sen? Sen erkakmisan o'zi deb jirking shuni. Deb o'zingni bir to'g'ri tutgin deyish kerak. Bu sodda nasihat bu. Ha, Alloh ularni qana azobladi Lut qavmini. Alloh aytadiki, yerni ostini ustiga aylantirib qo'ydik deydi. Ostini ustiga aylantirib qo'ydi. Yer yutib olgan bularni. Endi agar bu narsani tek qo'ysak, hamma sohadagilar o'zini noroziligini, nafratini bildirish kerak. Yozuv shaklida, ovoz shaklida. Bilsin shuni yomonligini. Uku endi agar oilasi bo'lsa, oilasini sha'nini yer bilan bitta qildi ular. Ular bilan biroq quda ham bo'lmaydi. O'g'li bo'lsa, o'g'liga qiz ham bermaydi. Qizi bo'lsa, qizini kelin qilib olmaydi. Shuni bolasiga qiz beramanmi deydi. Haqiqiy mo'min, haqiqiy erkak bo'lsa. Bu shunaqangi nafratlananlik ish. Bekorga ko'p ta'kidlamayman, ey otalar, onalarga ham yetib boradi. Onalar, amakilar, tog'alar, ey bolalarni, yosh avlodni internetini kuzat, nazorat qilaylik. E'tibor beraylik, nimaga kiryapti u, nima ko'ryapti u? Faqat hozir shu ijtimoiy tarmoqlarda yo yaxshi tomonga o'zgaryapti bolalarimiz, yo yomon tomonga o'zgaryapti. Hech qachon bizni televideniya chiqishimizda, matbuotlarda,
televideniyelerde, kanallarda, mavizelerde, unaqangi yomon, buzuq ishlarga targ'ibot yok ki. Mabada bir de çıkış bo'ladigan bo'lsa, internette onu qoralab tashlanadi. Mabada bir adashi bizim milli dini qadriyatimizga tegadigan bir birortasi bir matbuot chiqarib qo'ysa, xalqimiz unga darhol reaksiya ko'rsatadi. Nima demoqchi men? Shu narsaga moyillar qattiq aynayaptiki. Internet. Chunki bolam hansa palon joy dedim, keldim. Kim bilan o'tirding? Rasululloh aytdilar ki, inson o'rtoqlarini yo'lida yuradi. Shuning uchun o'g'limizni, qizimizni eng yaqin do'stlari, dugonalari haqida qiziqib qo'yaylik. Kimlar bilan dugona qizlarimiz? Buzuqi, yomon, bir uyatsiz yoki dinga olsa aynigan, aqidasi aynigan bilan dugona emasmi? O'g'illarimiz. Kim bilan do'st, kim bilan o'rtoq? Dunyoga olsa bir jinoyatchi, yomon bir ma'naviyati buzilgan bilan emasmi? Dinga olsa bir aqidasi, e'tiqodi buzilgan odam bilan do'st emasmi? Shuni qarab qo'ying. Payg'ambarimiz aytibdilar buni. Chunki o'g'limiz, qizimiz kim bilan do'st bo'lsa, o'shalarni yo'lida yuradi. O'shalarni nima qilsa, o'shani qiladi. Chunki battagi yoshlarga, kattalariga biz murojaat qilmaymiz, sababi kattalar bu hayot tajribasini ko'rib, kim yaxshi, kim yomon ajratib, u do'st, dushmanni bilib bo'lgan bular. Qari bilganni pari bilmaydi, bekorga aytmaydi. Biz yosh avlodga aytamizki, ey ukalar, akalar, ko'zni oching. Farzand tarbiyasida qatiring. Nimani qatiring? Tarbiyani qatiring. Uring demoqchi emasmi? Nazoratni qatiring. Sayoq yurgan tayoq yeydi, kechasi chiqarmang ko'chaga. Qo'yib qo'ysin telefonini yoningizga, qo'yma karobkaga, to'rtting, to'rtta telefon chetida tursin. O'chir telefoningni. Tamam. Nimani foydalanadi kechasida? Bir zavod direktori bo'lmasa, deputat bo'lmasa, professor, kandidat navuk bo'lmasa, internetda foydalanadigan. Darda shu internet, Telegram, Instagram, TikTok shu. Ikkigacha uxlamaydi. Hatta ikkigacha uxlamagan bola soat 7 da turib, sveji kallaga maktabga ketadi. Darsda uxlab o'tiradi. Ta'limu ta'lim kitobida aytadiki, ilmda ofati dars paytida uxlashlik degan. Mana endi bu yoqqa o'tib ketmayligu, chunki bolalarimizning ma'naviyati, ruhoniyati, iymoni, dunyo qarashi, fikri, qadriyati biz mana biz o'zbek bizmi? O'zbek milliy qadriyati tikilinda islom bilan shunday kopiya. Milliy qadriyatimiz. Shunaqangi narsa. Shuning uchun milliy diniy qadriyatni bekorga aytmaymiz, sabab biz ota-bobolarimiz alhamdulillah musulmon bo'lib ulg'ayishdi. Musulmon bo'lib shakllanishdi. Shuning uchun maqollarimizni ham qarasangiz, turgan bitgani g'ij-bij nasihat. Bu maqollar qayerdan kelib chiqdi? Maqol bu o'sha xalqni, o'sha millatni yoshi ulug'laridan, bobolaridan, ulug'laridan chiqqan chiroyli gaplari bilan. Shu maqollarimizdan biz bobolarimizni qanaqangi ma'naviyat, ma'rifat egaligini bilsak bo'ladi, tushunsak bo'ladi. Alloh taolo o'sha yomonlarga iymon bersin. Insof bergan o'zi insof ichida bor, shuni ishlatsin o'sha vijdonsiz bir xalqni qurti bilan, millatni qurti. Butun olamda 200 dan oshiqmiki millat bo'lsa kerak adashmasam, balki ko'pdir endi 200 dan oshimiz kerak. Butun dunyodagi o'sha millatlar xalqi orasi bizning millatga qurt bu obro'yimizni sindiradi bu. Ha palon millatmi deydi? Mana yuz basharasi deydi. Shularmi deydi? Duo qilaylik Allohim Parvardigor hammalarimizni ibodatda, hidoyatda o'zing bardavom qilgin. Adashtirmagin. Shu bobolarimiz, o'tmishdagi ulug'larimiz, ulamolarimiz yurgan taqvo yo'lida, mustaqim yo'lda, iymon, vijdon yo'lida yurishida Alloh hammamizga o'zining nasib qilgin. Gunohlarimizni kechirgin. Yurtimizni, vatanimizni tinch qilgin, osuda qilgin, balo ofat, yomonliklardan, xususan mana hozirgi bütün dunyodagi bo'layotgan mana kasalliklardan Allohim vatanimizni o'zing ko'targin Parvardigor. Shu kasallik bilan kasallanganlarga shifo bergin. Bu kasallik bilan kasallanmaganlarni Allohim o'zing saqlagin. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rahmat, assalomu alaykum.